Minglab aholi kelib test topshiryapti bu yerda. Mashinaga qo'yib turmaydi. Test sinoviga kelayotgan fuqarolarning yo'llarda harakat xavfsizligi ta'minlanmoqda. Bugün 1 avgust kuni boshqa abituriyentlar singari biz ham test sinovlarida ishtirok etdik. Kirish nazoratlari juda ham yuqori darajada saviyada tashkil etilgan. Test sinovlarida berilgan savollar unchalik qiyinchilik tug'dirmadi. To'g'risini aytganda bilganlarimni javob berdim va qolganlariga tavakkal belgiladim. Xudo xolasi natijalar e'lon qilinganda yog'ini bilamiz. İçki İşler Vazirliği Cemaat Xavfsizlik Departamenti Yol Hareket Xavfsizlik Xizmati Oliy Ta'lim Dargohiga kirish maqsadida test sinovlarini topshirayotgan barcha abituriyentlarga omad tilaydi.